Bugun mavzu juda muhim. Pensionerlar bilib bilmay qiladigan ayrim ishlar pensiya to'xtatilishiga, ortiqcha olingan pulni qaytarishga, hatto sudgacha boradigan muammolarga sabab bo'lishi mumkin. Men bugun sizga oddiy tilda tushuntiraman. Pensionerga nima taqiqlanadi? Qaysi holatda xavotir olish kerak? Qaysi holatda esa qo'rqishga asos yo'q. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, qarindoshlariga va pensiya kartasidan foydalanayotgan oilalarga bevosita tegishli. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki eng ko'p xato qilinadigan nozik joylarni alohida aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling. Like bosing, chunki bunday huquqiy va amaliy ma'lumotlar ko'pchilikni katta muammodan saqlab qoladi. Avval pensiya masalalarida ko'p narsa qo'lda tekshirilar edi. Pensioner pochtadan pul olar edi. Mahalla yoki tanish-bilish orqali xabar yetib borardi. Biror o'zgarish bo'lsa, ba'zan oylar davomida hech kim bilmay qolardi. Masalan, pensioner ishga kirsa, yashash joyini o'zgartirsa, chet elga uzoq muddatga chiqib ketsa yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan bola o'qishni tugatsa, bu ma'lumot darrov aniqlanmasdi. Natijada ortiqcha pensiya to'lanib ketardi. Hozir esa vaziyat o'zgargan. Davlat idoralari o'rtasida elektron almashinuv kuchaygan. FHDYoda o'lim qayd etilsa, soliq tizimida ish haqi ko'rinsa, bank kartasida shubhali yechishlar bo'lsa, migratsiya ma'lumotlari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosalar, talabalik ma'lumotlari yoki boshqa reyestrlardagi o'zgarishlar pensiya tizimiga ta'sir qilishi mumkin. Bu degani hech kim bilmaydi. 1-2 oy o'lib turaylik, keyin aytamiz degan qarash endi juda xavfli. Men eng avvalo shuni aniq aytaman. Pensiya bu pensionerning qonuniy huquqi. Hech kim qonuniy tayinlangan pensiyani sababsiz to'xtata olmaydi. Lekin pensiyani olish uchun asos o'zgarsa, hujjat noto'g'ri bo'lsa, ma'lum berilmagan ma'lumot yashirilsa yoki boshqa odam pensioner nomidan pulni noqonuniy olsa, bu allaqachon muammo hisoblanadi. Shuning uchun barcha pensionerlarga taqiqlanadi deganda, men birinchi navbatda pensiya tizimida eng og'ir oqibatlarga olib keladigan xatti-harakatlarni nazarda tutyapman. Birinchi taqiq pensioner o'z pensiya kartasini, PIN kodini va bank ma'lumotlarini begonalarga berib qo'ymasligi kerak. Ko'p odamlar o'g'lim olib beradi, kelinim yechib keladi, qo'shnim bankomatni biladi deb kartani qo'liga tutqazadi. Oila ichida ishonch bo'lishi mumkin, lekin huquqiy jihatdan karta egasisiz. Kartadan pul yechilsa, keyin kim yechganini isbotlash qiyin bo'ladi. Masalan, 72 yoshli onaxon har oy 1.200.000 so'm pensiya oladi. Kartasini nabirasiga beradi. Nabira har oy men sizga olib keldim deb 900.000 so'm beradi. 300.000 so'mni o'zida qoldiradi. Onaxon 1 yil davomida sezmaydi. 1 yilda 300-600.000 so'm yo'qoladi. Bankka borganda esa operatsiyalar PIN kod orqali qilingan bo'ladi. Bank karta va PIN sizning javobgarligingizda deyishi mumkin. Shuning uchun men doim aytaman, pensioner kartani berishga majbur emas. PIN kodni hech kimga aytmasligi kerak. Ikkinchi taqiq, pensioner vafot etgandan keyin uning pensiyasini olish mutlaqo mumkin emas. Bu eng xavfli holatlardan biri. Ba'zi oilalarda shunday bo'ladi. Otaxon vafot etadi. Lekin kartasida pensiya tushishda davom etadi yoki oxirgi oy pul keladi. Farzandlar baribir otamizniki edi, daf marosimiga ishlatamiz deb pulni yechib oladi. Bu yerda nozik jihat bor. Qonuniy tartibda meros, dafn puli oxirgi to'lov masalalari bo'lishi mumkin. Lekin vafot etgan shaxs nomidan kartani ishlatish, PIN bilan pul yechish, tirik odamdek pensiyani olib turish muammo tug'diradi. Agar 3 oy davomida har oy 1.500.000 so'mdan yechilsa, jami 5.000 so'm ortiqcha yoki noqonuniy olingan pul sifatida talab qilinishi mumkin. Ba'zan bu oilaviy mojaro emas, huquqiy javobgarlik masalasiga aylanadi. 3-taqiq, pensiya tayinlashda yoki qayta hisoblashda noto'g'ri hujjat berish mumkin emas. Masalan, ish staji bo'yicha ariq ma'lumotnomasi, ish haqi to'g'risidagi ma'lumot, nogironlik holati, qaramoqda bo'lgan shaxslar haqidagi hujjatlar. Kimdir bir tanishim staj qo'shib beradi desa, bu juda xavfli. Agar soxta hujjat bilan pensiya 300.000 so'mga ko'proq tayinlansa va bu holat 4 yil davom etsa, 300.000 so'm o'rtacha oyga ko'payadi. Birdan 400.000 so'm ortiqcha to'lov chiqadi. Keyin bu pulni qaytarish talab qilinishi mumkin. Pensioner men bilmaganman desa ham, hujjat uning nomidan topshirilgan bo'lsa, alohida tekshiruv bo'ladi. 4-taqiq pensiya olishga ta'sir qiladigan o'zgarishlarni yashirish mumkin emas.
Bu ayniqsa boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi, nogironlik pensiyasi. Imtiyozli pensiya yoki qaramog'idagi shaxslar asosida to'lov olayotganlarga tegishli. Misol uchun, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan 19 yoshli talaba kunduzgi o'qishni tashlab ishlashga kirsa, uning huquqiy holati o'zgarishi mumkin. Agar oila buni aytmasa va pensiya yana 2 oy tushsa, keyin ortiqcha to'lov hisoblanadi. Boshqa misol. Nogironlik guruhi bo'yicha pensiya oladigan shaxs tibbiy ko'rikdan o'tishi kerak bo'lgan muddatni o'tkazib yuborsa, pensiya vaqtincha to'xtashi mumkin. Bu jazolash emas, asosni tasdiqlash tartibi. 5-taqiq. Bir xil asos bo'yicha ikki joydan to'lov olishga urinish mumkin emas. Ba'zan odamlar bir idoradan nafaqa, boshqa idoradan pensiya, yana boshqa tizimdan kompensatsiya olishni xohlaydi. Har bir to'lovning o'z asosi bor. Qonunda ruxsat etilgan qo'shib olish holatlari ham bor, lekin ruxsat etilmagan bo'lsa, ikkalasini ham olib turaman deyish noto'g'ri. Masalan, bir shaxsga muayyan ijtimoiy nafaqa tayinlangan. Keyin u yoshga doir pensiyaga chiqdi. Agar eski to'lovni to'xtatish bo'yicha ma'lumot o'z vaqtida kiritilmasa, keyin tizim buni aniqlaydi va ortiqcha to'langan summa qaytariladi. 6-taqiq. Pensionerning nomiga rasmiylashtirilgan to'lovlardan boshqa odamlar foyda ko'rish uchun uni majburlash mumkin emas. Bu ko'p oilalarda yashirin muammo. Farzandlar, siz baribir uyda o'tiribsiz, pensiyangizni bizga bering. Kreditni sizning nomingizga olamiz. Kartangiz bizda tursin deydi. Men ochiq aytaman. Pensionerning pensiyasi uning shaxsiy daromadi. U o'z xohishi bilan yordam berishi mumkin, lekin uni majburlash, aldash, qo'rqitish, kartasini olib qo'yish mumkin emas. Agar pensioner o'z puliga egalik qila olmayotgan bo'lsa, bu oilaviy masala emas, huquqiy himoya masalasidir. Agar siz oddiy yoshga doir pensiya olayotgan bo'lsangiz, hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, kartangiz o'zingizda bo'lsa, yashash joyingiz va holatingiz bo'yicha hech qanday yashirilgan o'zgarish bo'lmasa, qo'rqishingiz shart emas. Pensiya qonuniy tayinlangan bo'lsa, uni olish sizning huquqingiz. Lekin quyidagi holatlar bo'lsa, albatta tekshirib qo'yish kerak. Agar pensiya kartangiz boshqa odamda turgan bo'lsa, agar sizning nomingizdan kimdir bankomatdan pul yechayotgan bo'lsa, agar pensiya tayinlanganda arxiv yoki ish staji bo'yicha shubhali hujjat ishlatilgan bo'lsa, agar nogironlik guruhi bo'yicha qayta ko'rik muddati yaqinlashgan yoki o'tib ketgan bo'lsa, agar boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan farzand o'qishni to'xtatgan bo'lsa, agar pensioner uzoq muddat chet elga ketgan bo'lsa, agar pensioner vafot etgandan keyin uning kartasidan pul yechilgan bo'lsa. Mana shu vaziyatlarda keyin hal qilamiz demaslik kerak. Real hayotdan yana bir misol keltiraman. 65 yoshli erkak pensiya oladi, keyin boshqa viloyatga ko'chadi. Ro'yxatdan o'tish, bank filiali. Pensiya bo'limidagi ma'lumotlarni yangilamaydi. Bir kuni kartasi bloklanadi yoki to'lov kechikadi. U pensiyamni kesishdi deb o'ylaydi. Aslida esa ma'lumotlar mos kelmagani, manzil yoki bank rekvizitlari yangilanmagani sababli tekshiruv bo'lishi mumkin. Bu holatda odam aybdor bo'lmasligi ham mumkin, lekin vaqtida murojaat qilmagani uchun 2 oy sarson bo'ladi. Yana bir misol. 28 yoshli ayol turmush o'rtog'i vafotidan keyin boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha to'lov oladi. Farzandi kunduzgi talaba bo'lgani uchun qo'shimcha asos bor. Farzand 3 kursda sirtqi ta'limga o'tadi yoki o'qishni tashlaydi. Oila buni baribir bola o'qiyapti-ku deb noto'g'ri tushunadi. Lekin qonunda aynan qaysi ta'lim shakli, qaysi yoshgacha, qaysi hujjat asosida to'lov davom etishi belgilangan bo'lishi mumkin. Natijada 6 oyda 6.000 ming so'm ortiqcha to'lov chiqishi ehtimoli bor. Shuning uchun o'qish shakli o'zgarsa ham buni ahamiyatsiz deb o'ylamang. Endi juda muhim istisnolarni tushuntiraman. Birinchidan, pensioner ishlasa, har doim pensiyasi to'xtaydi degan gap noto'g'ri. Ko'p hollarda yoshga doir pensiya olayotgan shaxs ishlashi mumkin, lekin ayrim imtiyozli to'lovlar, qo'shimchalar yoki ma'lum turdagi pensiyalarda ishga kirish ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun ishlasam, pensiyamdan ayrilaman deb qo'rqib, norasmiy ishlash ham noto'g'ri. Norasmiy ishning o'zi keyin boshqa muammolarni keltiradi. Mehnat huquqi himoyasiz qoladi. Ish haqi bo'yicha nizo chiqsa isbotlash qiyin bo'ladi. Soliq va staj masalalarida noaniqlik paydo bo'ladi. Ikkinchidan, pensionerning farzandi yoki qarindoshi uning nomidan pul olishi mumkin bo'lgan qonuniy yo'l bor, ishonchnoma. Agar pensioner yura olmasa, kasal bo'lsa, bankka borish qiyin bo'lsa, u notarial tartibda yoki qonunda ruxsat
etilgan boshqa tartibda ishonchnoma berishi mumkin. Lekin ishonchnoma bo'lmasa, shunchaki kartani olib yurish xavfli. Ishonchnomada kim qaysi muddatga, qaysi huquq bilan pul olishi aniq ko'rsatiladi. Bu pensionerni ham, yordam berayotgan qarindoshni ham himoya qiladi. Uchinchidan, pensionerning vafotidan keyingi oxirgi to'lovlar masalasida hamma narsani aralashtirib yubormaslik kerak. Dafn puli, olinmay qolgan pensiya, meros tartibi kabi alohida qonuniy yo'llar bo'lishi mumkin. Lekin bu karta qo'limizda ekan, yechib olaveramiz degan emas. To'g'ri yo'l. Fuqarodan o'lim haqidagi guvohnoma olinadi. Tegishli pensiya bo'limiga murojaat qilinadi. Bankka xabar beriladi. Keyin qonuniy tartibda kimga nima berilishi aniqlanadi. Agar oilada bir nechta merosxo'r bo'lsa, bitta farzand kartadan hamma pulni yechib olsa, keyin boshqa merosxo'rlar bilan nizo chiqishi ham mumkin. To'rtinchidan, chet elga chiqish masalasida ham noziklik bor. Har bir chet elga chiqqan pensionerning pensiyasi avtomatik to'xtaydi deb aytish noto'g'ri. Safar muddati, doimiy yashashga ketish, ro'yxat, bank hisobi, shaxsni tasdiqlash, qaytib kelish holati kabi omillar bo'lishi mumkin. Lekin pensioner boshqa davlatga uzoq muddatga ketgan bo'lsa, qarindoshlari esa bu yerda kartadan pul yechib tursa, bu shubhali ko'rinadi. Ayniqsa pensionerning o'zi bu pullardan foydalanyaptimi yoki yo'qmi, roziligi bormi? Tirikligi va shaxsiy ishtiroki tasdiqlanganmi degan savollar paydo bo'ladi. 5-dan, bank krediti va pensiya kartasi masalasi. Pensionerlar ko'pincha qarindoshlariga yordam bermoqchi bo'lib, o'z nomiga kredit oladi. Faqat nomingiz kerak. Pulni o'zimiz to'laymiz deyishadi. Keyin to'lov qilinmaydi. Bank esa pensionerdan talab qiladi. Chunki kredit shartnomasida qarzdor pensioner bo'ladi. Pensiyadan ushlab qolish, sud, majburiy ijro, karta bloklanishi kabi oqibatlar bo'lishi mumkin. Bu pensiya taqiqi emas, lekin pensioner uchun eng katta moliyaviy tuzoqlardan biri. Men har doim aytaman, agar kreditni siz olsangiz, uni siz to'lashingiz kerak bo'ladi. Boshqa odamning og'zaki va'dasi sizni bank oldidagi majburiyatdan ozod qilmaydi. 6-dan, ortiqcha to'lov chiqqanda men sarflab yubordim, endi yo'q deyish muammoni yo'q qilmaydi. Pensiya organi ortiqcha to'langan summani aniqlasa, uni ixtiyoriy qaytarish taklif qilinishi mumkin. Qaytarilmasa, sud tartibi yoki boshqa qonuniy mexanizmlar ishga tushadi. Ba'zan pensionerning o'zi aybdor bo'lmasa ham, masalan, idora xatosi bilan ortiqcha to'lov bo'lsa, baribir vaziyatni o'rganish kerak. Hujjatlarni ko'rmasdan turib to'lamang yoki darhol to'lang deyish ham to'g'ri emas. Har bir holat alohida baholanadi. Endi nima qilish kerakligini aniq aytaman. Birinchi qadam, pensiya kartangizni tekshiring. Karta o'zingizdami? PIN kodni kim biladi? Telefoningizga bank SMS xabarnoma ulanganmi? Agar karta boshqa odamda bo'lsa, uni qaytarib oling. Agar PIN kodni kimdir bilsa, bankka borib PIN kodni almashtiring yoki yangi karta oching. Bu juda oddiy, lekin ko'p muammoni oldini oladi. Ikkinchi qadam, pensiya hujjatlaringizni tartibga keltiring. Sizda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, bank kartasi rekvizitlari, ish staji bo'yicha hujjatlar, arxiv ma'lumotnomalari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'quvchisini yo'qotganlik bo'yicha hujjatlar bo'lsa, hammasini alohida papkaga solib qo'ying. Hujjatlar yo'qolsa, keyin oddiy masalani hal qilish ham qiyinlashadi. 3-qadam, agar hayotingizda o'zgarish bo'lsa, buni yashirmang. Ishga kirdingizmi, o'qish shakli o'zgardimi? Nogironlik ko'rigi muddati keldimi? Manzil o'zgardimi? Chet elga uzoq muddatga chiqyapsizmi? Bank kartangiz yo'qoldimi? Darhol tegishli idoraga murojaat qiling. Odatda tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga boriladi. Ayrim xizmatlar MyGov, uz orqali yoki davlat xizmatlari markazi orqali ham bo'lishi mumkin. Siz borib, mening pensiyamga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan o'zgarish bor. Shu bo'yicha ariza topshirmoqchiman deb aytasiz. 4-qadam. Ariza yozganda aniq yozing. Masalan, men falonchi pasport seriyasi va raqami, yashash manzilim, pensiya turi, quyidagi holat haqida ma'lum qilaman. Keyin o'zgarishni yozasiz. Ishga kirgan sana, o'qish to'xtagan sana, chet elga chiqish muddati, nogironlik guvohnomasi muddati, bank kartasi yo'qolgani yoki boshqa holat. Ariza hujjat nusxalarini ilova qiling. Arizani topshirganingiz haqida kirim raqami yoki tasdiq oling. Bu keyin men xabar berganman deyishingiz uchun dalil bo'ladi. 5-qadam. Agar sizga ortiqcha to'lov haqida xat kelsa, vahimaga tushmang, lekin befarq ham bo'lmang. Xatda qaysi davr uchun qancha summa, nima sababdan ortiqcha to'lov deyilganini so'rang.
hisob kitobni yozma shaklida oling. Agar rozi bo'lmasangiz, e'tiroz yozing. Kerak bo'lsa, huquqshunosga yoki tajribali mutaxassisga ko'rsating. Og'zaki gap bilan emas, hujjat bilan ishlang. 6-qadam, agar pensioner kasal yura olmaydi yoki bankka bora olmaydi, qonuniy ishonchnoma rasmiylashtiring. Onamning kartasi menda, o'zim yechaman deyish oson, lekin ertaga aka-uka. Opa-singillar orasida nizo chiqsa yoki bank tekshiruvi bo'lsa, siz noqulay holatda qolasiz. Ishonchnoma esa hamma narsani aniq qiladi. 7-qadam, vafot holatida kartadan pul yechishga shoshilmang. Avval o'lim haqidagi guvohnomani oling, keyin pensiya bo'limi va bankdan tartibni so'rang. Agar dafn puli yoki olinmay qolgan pensiya bo'yicha huquqingiz bo'lsa, uni qonuniy yo'l bilan oling. Bu sizni keyingi da'vo va tekshiruvlardan saqlaydi. Bugun men aytgan asosiy fikr bitta. Pensionerga o'z pensiyasini qonuniy olish taqiqlanmaydi. Aksincha bu uning huquqi. Lekin kartani begonalarga berish, PIN kodni tarqatish, o'zgarishlarni yashirish, vafot etgan odam nomidan pul yechish, soxta hujjat ishlatish, noqonuniy ikki tomonlama to'lov olish va pensionerni majburlab puldan foydalanish taqiqlanadi va juda katta muammoga olib keladi. Agar siz pensioner bo'lsangiz, bugunoq kartangiz, hujjatlaringiz va pensiya holatingizni tekshirib qo'ying. Agar sizning ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga yordam bering, lekin ularning huquqini cheklamang. Kommentariyada yozing. Sizda yoki tanishlaringizda pensiya to'xtashi, karta bloklanishi, ortiqcha to'lov yoki ishonchnoma bilan bog'liq holatlar bo'lganmi? Fikringiz boshqalarga ham foydali bo'ladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring.